Hozirgi paytda sizga nima ehtiyot qism kerak avtomobilingizga? Kommentariyada yozib qoldiring. Narxlarni hammasini sizlarga yozib qoldiramiz qo'ldan kelgancha, mana shu Husniddin bilan birga. Husniddin, videoga bitta layk bosib qo'yishsa, Matizi bor avtomobilga Triallidan to'rtta amortizator almashtirib bera olamizmi? Ha, almashtirib bera olamiz tekinga. Bo'l. Kommentariyada ko'p kim aktiv bo'lsa, Boskos tomonidan mana bu yerda Spark avtomobiliga, Cobalt avtomobiliga колодка bor. Shuni tekinga almashtirib beramiz. Bir 15 ta, 20 ta odamga. Aka, siz faqat Boskos reklama qilasiz. Запчасть do'koningizda ham Boskos sotasizmi deganlarga mana yangi tovarlar keldi. STRdan stabilizator тяга, наконечник, шаровой, hamma tovarlarni olib keldik. Bizada Boskosdan tashqari mana Kayaba amortizator, bu yoqda mana Trialini amortizatorlari, GM original amortizatorlar, hamma mahsulotlar bor. Bu yoqda ko'ryapsizlar, moy filtr, moy ham, bu yoqda GM original NGK ham свеча si bor, Star Volt свеча si ham bor и рычаг bloklar ham bor. Xo'p, mana Husniddin запчасть do'konimizda ishlaydigan birga sherigimiz. Bu yoqda Aziz akam Koreyada Jamshid akam bilan birga tovarlarni o'zimiz olib kelamiz. Mana сальный bloklarni ham hammasini o'zimiz olib kelamiz, ko'p narsani. Bir xillarini o'sha yerda dilerlarni o'zidan olamiz, kompaniyalardan. Endi nimaga Boskosni reklama qilaman deganda, kelishuvimiz bor. Boskosda sovg'a salomlar bo'ladi. Har xil xaridorlar o'rtasida, misol uchun, 15 kundan keyin Misrga yo'llanma yutib olishingiz mumkin. Boskos ehtiyot qismlaridan xarid qilsanglar. Keyin mana misol uchun Valvoline moyi ham bor bizada, bu yoqda Tatachi moyi, Vertex antifrizda ham bor. Valvoline reklama qilishim stikerda mana sizlarga eslatma bo'lishi uchun Telegram botiga jo'natsanglar, Gentra avtomobil yutib olishinglar mumkin. Iyul oyida o'ynaladi va shu qo'shimchasiga 10 million yutib olsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda mana ko'ryapsizlar, Vesimo запчасть lari ham bor, MRS videoregistratorlari ham bor, Magicar ham bor, hamma tovarlarimiz ham bor, elektrik ustamiz ham bor, kompyuter diagnostikachamiz ham bor. Запчасть do'konimizni tashqarisida shunday ballonlar ham sotamiz. Largo ballon ham bor, Trasmax ham bor, Michelin ballon ham bor. Kelsanglar, manzil Qo'yliq 5 massivda, shundoq mana запчасть do'kon, 33 do'kon. GM original, Lotus, Seiko, Boscos, Carvil, Vertex, mana Cortege, hamma mahsulotlarimiz bor. Xullas, kommentariyaga sizga qanaqa запчасть kerak, yozib qoldiring, biza narxlarni yozib qoldiramiz. Arzon narxlar hammasi.